Assalomu alaykum, Fotimaxon opajonim, yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukur. Avvalambor, opajonim, bugungi quvonchli ayyom, payg'ambarimizga omad bo'lgan tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Rahmat kattakon. Rahmat sizga ham, umringiz uzoq, tanu joningiz sog' omon bo'lsin, oila a'zolar, qalbga yaqin insonlar baxtiga doimo o'zingizni ehtiyot qilib yurishingizni tilab qolamiz. Rahmat. Ayni daqiqalarda biz sizni, opajonim, "Tabriklar" TV teleradio loyihasidan qo'ng'iroq qilyapmiz va kamina mana shu loyihaning boshlovchisi Go'zalxon bilan jonli tarzda muloqotda bo'lib turibsiz. Xursandman. Biz ham baxtiyormiz, opajonim, bizning loyihamizga ushbu quvonchli ayyom, tavallud kunlaringiz munosabati bilan sizni qutlash, muborakbod etish maqsadida yaqin bir insoningiz tomonidan sizga o'qib eshittirishim kerak bo'lgan ajoyib bir tabrik xatlarimiz bor qo'limda. Sizningcha, mana shunday tabriknomalarni va dil izhorlarni yaqin insonlaringiz orasidan aynan kim yo'llagan bo'lishi mumkin? Farzandlarim yo'llagan bo'lishi mumkin. Aha. Sizni mana shunday quvonchli kun bilan judayam qattiq yaxshi ko'rib qadrlovchi, mehribon, qadrli bo'lgan kelin qizingiz Sarvinozxon opamiz nomlaridan va mehribon oila a'zolaringiz, qadrli farzandlaringiz tomonidan loyihamizga siz tomon o'rin olgan ajoyib, unutilmas bo'lgan tabriknomalar o'rin olibdi, opajon. Xursandman, juda xursandman. Kelinim ham farzandimda. Borlariga shukur, albatta. Ijozat bersangiz, mana shunday qadrli kelin qizingizni siz tomon o'rin olgan ajoyib, unutilmas bo'lgan tabriknomalarni sizga o'qib eshittirsak maylimi, bizni tinglay olasizmi? Albatta, tinglayman. Minnatdormiz. Diqqat qilasiz unda. Chiroyingiz gullar naslidan, go'zallikning naqshisiz, ona. Qolishmaysiz bahor faslidan. Siz hammadan yaxshisiz, ona. Assalomu alaykum. Mening mehribonim, bebahoyim, farishtam, jannatim aziz oyijonim. Sizni bugungi quvonchli ayyom, tavallud kunlaringiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Umringiz uzoq, tanu joningiz sog' omon bo'lsin. Bunaqangi yoshlarni, shukronalik quvonchli ayyomlarni ko'pini nishonlab yuring. Avvalambor, meni mehr bilan oilangizga qarshi olganingiz uchun, kelin emas, balki qizim deganingiz uchun, shunday o'g'lingizni dunyoga keltirib, ulg'aytirib, menga ishonib topshirganingiz uchun sizdan cheksiz minnatdorman. Sizni juda juda qattiq yaxshi ko'raman. Doimo yonimizda bo'ling, sizni duolaringiz, maslahatlaringiz, mehr muhabbatingiz bizga baraka, fayz va tinchlik olib keladi. Alloh umringizni fayzli qilsin. Sog' salomat bo'ling. Biz farzandlar davrasida ko'p yillar yashang. Aziz oyijonim, men uchun judayam qadrli va ardoqlisiz. Sizni juda juda qattiq yaxshi ko'raman. Bugungi quvonchli ayyom, tavallud ayyomlaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Bo'lsa hamki yomg'ir yoki do'l, baxtim kulgan shukur qilaman. Onamdayin eng yaxshi ayol qaynonamni yaxshi ko'raman. Yarqiragan asli peshonam, ular borki qasr koshonam. Mehribonim, ikkinchi onam, qaynonamni yaxshi ko'raman. Ishonchlarini doimo oqlay, gap so'zlari asalday bolday, ko'rinishi 18 yoshday. Qaynonamni yaxshi ko'raman deya ushbu unutilmas ajoyib bo'lgan tabriknomalarni hamda dil izhorlarni bizning loyihamizga sizni judayam qattiq yaxshi ko'rib qadrlovchi, mehribon, qadrli bo'lgan farzandlaringiz, qadrli kelin qizingiz Sarvinozxon opamiz va yaqin oila a'zolaringiz mana shunday ajoyib bo'lgan tabriknomalarni aynan siz tomon yo'llab qolishibdilar, opajon. Hammalariga rahmat. Qizimga Sarvinozga ham katta rahmat. Ilohim, o'g'limni qo'shib qarishsin, farzandlarim rohatini ko'rib yurishsin. Ilohim. Hamisha orzu niyatlariga hamisha yetib yurishsin. Hammalari baxtli bo'lishsin, farzandlarim hammasi baxtli bo'lib, o'zlaridan ko'payib, sog' salomat bo'lib yurishsa, meni baxtim shular. Albatta. Mana shunday mehribon farzandlar va yaqinlar baxtiga siz ham doimo o'zingizni ehtiyot qilib yurishingizni tilab qolamiz. Umringiz ziyoda bo'lsin. Xudo xohlasa, keyingi yillarda yana mana shunday yaxshi kunlarda diydorlashlik nasib aylasin. Salomat bo'ling, opajon. Rahmat. Sizga ham kattakon rahmat. Sizdan sog' bo'ling, Minnatdormiz. qizim. Rahmat kattakon. Ilohim, aytganingiz kelsin, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Xursand.